yurtumuz dinç, Osmanımız musaffa bulsun. Yoshlar masalasi davlat siyosati darajasigacha ko'tarildi. Maxsus qonunlar qabul qilib, tashkilotlar ta'sis etilib, ularning faoliyati yo'lga qo'yilyapti. Bular barchasi yoshlarga san'at fan ta'lim yo'nalishlarida, sportda yuqori natijalarni qo'lga kiritib, o'zlariga qobiliyatlarini, iste'dodlarini namoyon qilish uchun bir o'ziga xos maydon yaratib beryapti. Endi bugungi kundagi mana shu tashkil etilgan mazkur tadbir ham yoshlarga mazkur nima deydi, zimmalaridagi yuksak mas'uliyatni his qilish, anglash uchun bir vazifani bajaradi desak mubolag'a bo'lmaydi. Bu sharoitlardan oqilona foydalanish esa barcha fuqarolarni, xususan yoshlarni insoniylik burchi, nafaqat fuqarolik vazifasi hamdir.